Men bu miyani oşu okuşka yordam veredigan bollarga bat yoki vitamin desem bo'laveradi, mayda tarkibi yozilgan. Mana shular mana shu hamma moddalar o'sha miya rivojlanishiga yordam berar ekan. Bundan tashqari B1, B2, B3, B6 vitaminlari shunaqalari bor. Mayda yana mana omegasi ham bor ozgina, grape seed deyapti. Bundan tashqari GABAsi ham bor. GABA ham mana bu yerda GABA deb yozilgan. Bu ham miyani ishlatishga yordam beradi. To'g'ri yuzi 96 ml, yarim litr degani. Buni ikkita bolaga ham ichirsa bo'ladi. Rosa ham yaxshi bo'ladi. O'qish paytida yordam bo'ladi. O'sha tez miyalari charchab qolmaydi. Keyin o'qish fanlarda yaxshi o'zlashtiriladi. Men o'zim ichiryapman bolalarimga. Ikkita bolaga bitta bemalol yetar ekan. Airspun pudralari keldi. Anchadan beri naличi yo'q edi. İki kişi zakaz kıyan geldi. Kengi pasılkamda yani başkalar zakaz kıyan. Bu pasılkam doğrusu anca oldun zakaz kıyan pasılkam endi geldi. Vitamin C Advanced Clinicals'da sıvırtkası kim işletken bozsa hama yokken yokmagan adam yok şu sıvırtkanın doğrusu en köp yaxşı odzuflar oyan sıvırtka şu grup adam köp yaşadı. Kolagen bu güzellik kolagen iken aynen şu skin healthy hair nails deyapti, sochga teriga va o'sha yuzga ham ta'sir qiladigan. Mana shu yerda vitamin C, biotin. Nima uchun sochga ham ta'siri bor? 1200 dozada biotin ham bor, vitamin C ham bor, protein ozgina bor. Keyin kollagen bor, gialuron va kislota bor, alfa lipoy va kislota borligi uchun shu go'zallik kollagenlik. Bu nechta ekan? 150 tabletka ekan. Soç dökülüşüge karşı küçülük vitamin 10.000 dozadaki biotin. Günlük bir teç siz yetedi. Bu yerde 100 tablet sizge 3 aydan aşık payet yetedi. Yine bir teç ne kadar güzellik kolageni. Aşı firmadan uzunca kolagen ogenman. Rosyam bu YouTube'da hem odzivlarını kursuz. Rosyam bu kolagen boğumlar ağırışıge, suvakiler ağırışıge. Aynen oşunge maslengen kolagendi. Ana shu firma juda ham o'sha teriga yoki o'sha bo'g'imlarga, suvaklarga mos kollagenlar ishlab chiqarlar ekan har xil. Mana bu yerda D3 va K2 vitamini ham borda birgalikda. Mana bu yerda yozilgan dozalari. Kalsiysi ham bor ekan, hattoki vitamin D3, kalsiy, magniysi ham bor va kollageni ham 2500 dozada mana. Chunki dozasi katta. Dengesi bu dengiz kolagen. Bunun tabletkası 180 teken. Dengesini ki dengiz kolagen 290 tabletka. Bu yam dozası 2,5 doza deb yazılgan. Mana bu yerde tarkibi vitamin A, C, E, B6, B12, sink ham bor, selenium bor. Rosa mana şu firma tarkibini yaxshi qiladi va bitta kolagen qo'shib qo'ymaydi, qolgan narsalar ham qo'shadi. Keyin bu kolagenni tabletkalini parashokli ichishga qiynalayotganlar uchun juda ham yaxshi. Keyingi narsalar bu tenglar. Mana shunaqa shirincha tenglar kelgan. Bu ham hammasi zakaz egalari bor. Mana shunaqa ko'rinishda. Hozir fonarini yoqsam chiroyli ko'rinadi. Mana qanaqa yaltilaydi fonar yoqilganda. Pushti rangni yaxshi ko'radiganlar uchun ham unaqa qimmat emas. Elf firmasini o'sha bu hozir 60 ming edi. Hozir mana bu jigarrang rangni yaxshi ko'radiganlar uchun yaxshi ranglar, mana blesklari ham yaxshi, mattivisi ham bor ikkita. Pudra Remel firmasining pudrasi. Mana shunaqa rangda, bejvi rangda. Hozir mana kamerada oqroq ko'rinyapti, lekin bu ja oq emas, yaxshi. Bu Remel amerikansk emas, angliyaniki aytmoqchi. Mana bu firma Rom and bu koreyski. Mana hozir yozuvi chiqibdi. Juda ham qimmat firma. Pomadalari ham 130 ming, 140 ming turadi. Ana koreyski. iHerb'da borda faqat har xil tenglari, kattalari ham bor, kichkinalari ham bor. Endi buni hozir ichini ochib ko'rsataman. Mana shunaqa shirincha teng Rom and o'z Koreyada ham qimmatda. Bu 15 dollarlik teng. Koreyski tem bo'lgan uchun shunaqa firmasi ham qimmat yuradi. Mativlari esa shirin chekan.
çıxılmadı ve mana açıroq, saltoqroq, koreşnev skladkani çekkas gözümüzü çekkasını qoraytirgan ve mana shunaqa chiroyli blesk beradigan pushti rang. Hayotda bundan ham chiroyli ko'rinyapti, to'g'risi aytsam. Kameradan uncha bilinmaydi, lekin hayotda shunaqa blestyash chiroyli shirincha ten ekan. Va oxirgi narsa bu mana bunaqa qoshga pomadka. Mana shunaqa rangli pomadka hech ham topolmaysiz bozorda. Men o'zim ham topolmaganman. Qora qoshingiz qora bo'lsa ham, jigarang bo'lsa ham, mana shu eng to'g'ri rangli pomadkada. Hozir men rangini ko'rsataman. Buni rangini qaranglar. Rostdan to'g'ri rangda. Bu hamma rangga tushadigan, endi qoshlari sariqroq qizlarga, mallaroq qizlarga, конечно, tushmaydi, lekin jigarang qoshlilari ham tushadi. Bu seriyda. Men misol uchun keyingi safar o'zimga shunaqa pomadka zakaz qilaman. Pomadkam qora sar ko'proq sursam juda ham xunuk ko'rinadi. Tabiiy emas. Mana shu pomadkada ishlatsa juda ham qosh tabiiy. Salonlarda ham e'tibor bersam, aynan shunaqa sero-koreshnevda bu, mana shunaqa seriroq atsenkada chizishadi hammani qoshini. Keyin bunaqa pomadkani bozordan topa olmaysiz rangini. Elf firmasi juda ham hamyonbop, lekin yaxshi firma.